Xo'p, assalomu alaykum. Xayrli kech hammaga, xayrli oqshomlar. Hammanglarning kuninglar yaxshi o'tdimi? Charchab qolmadinglarmi? Xo'p, bugun Rahmat. salomat bo'linglar. Bugun umumiy taqdimot o'tamiz. Hozircha hamma mana bu yonida mikrofoninglar bor, shularni bundoq bosib o'chirib turasizlar. Ortiqcha shum bo'lmasin. Keyin agar oxirida qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol gaplashamiz, mana. Xo'p, assalomu alaykum yana bir marta. Demak, bugun kompaniyamiz, tashkilotimizni umumiy taqdimoti bo'ladi. Xush kelibsizlar deymiz. Mani ismim Naimbek Samiyev. Soham teri tanosil kasalliklari, dermatovenerologiya, kosmetologiya sohasi bo'yicha mutaxassisman. Shu sohada 33 yildan beri ishlayman. Toshkent viloyatida ishini boshqarganman. 2003-yil yo'lim ochilib, Saudiya Arabistoniga borib, o'sha yerda 15 yil ishladim. O'sha Makkaning poytaxti Riyod shahrida va mana O'zbekistonga kelishga qaror qabul qildim. O'zbekistondagi bo'layotgan zo'r o'zgarishlarni ko'rib, ya'ni biznes bo'yicha prezidentimizning yaxshi gaplari yoqdi menga, juda ham o'zbek boy bo'lsin dedilar. Yana qaytarib o'sha O'zbekistonni mana shu madaniyat va ilm markazi, biznes markazi, tijorat markaziga aylantirib, inshaalloh hozir juda ko'p spesialistlar, yaqinda ham bir yaxshi video ko'rdim. O'sha xalqaro biznes spesialistlar, mutaxassislari aytishyaptiki, inshaalloh 2030-yilga kelib markaz bo'ladi. Chunki bu o'sha eski tarixiy paytlarda O'zbekiston nima uchun rivojlanib ketgan, mana shu Buyuk Ipak yo'lini markazi hisoblangan. Butun hamma nimalar, nima deydi, savdogarlar shu yerga kelib to'xtab, kerak bo'lsa ilm olib, dalsha davom ettirgan. Yevropadan Xitoygacha hamma, Arabiston hammasi shu tijorat markazi bo'lgan bizda. Shu narsalar mana alhamdulillah qaytib kelyapti. Bu prezidentimizning juda ko'p qilayotgan ishlari. Buni ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz. Oxirgi Assalomu alaykum ustoz. Telefonni o'chirib turasizlar. Va alaykum assalom. Telefonni o'chiringlar. Mikrofonni o'chirib qo'yinglar. Xo'p, ustoz, zapis qilib olasizmi? Iltimos, bizda antena yaxshi chiqmay qolyapti. Xo'p. Xo'p, rahmat. Demak, mana bu demak markaz bo'lgani uchun inshaalloh hozir biz zo'r paytda turibmiz. Harakat qilgan odam inshaalloh albatta natijaga Xo'p, ozgina internetda nimalar bor? Biznes qilgan odamgina bir muvaffaqiyatga erishadi. Bugun biznes to'g'risida ham gaplashamiz. Albatta, birinchi o'rinda. Xo'p. O'zbekiston kelib bir qancha yo'nalishda hozir biznes olib boraman, xudoga shukr. Bularni sekin-sekin tanishib olasizlar. Shulardan bittasi bugun sizlar bilan tanishtiradigan biznes. Demak, biznes barakali bo'lishi uchun birinchi o'rinda biznes qonuniy bo'lishi kerak. Ikkinchisi albatta barakali bo'lish uchun halol bo'lish kerak. Har bir topadigan pulinglar halol bo'lish kerak va uchinchisi yana Alloh baraka beradigan narsa qachonki insonlarga foydasi tegadigan biznes bo'lsa, ana unda demak barakasi ham juda zo'r bo'ladi. Tak, videoni o'chiringlar. Qizlar, videoni o'chirib qo'yinglar. Demak, bugun tanishtiradigan narsamizni sizlar tushunishinglar uchun men qisqacha ma'lumot beraman. O'zim oddiy doktor emasman. Mana hozir 33 yildan beri tabobat bilan ishlab kelaman. Nima uchun tabobatni o'qib o'rgandim? Chunki bizda meditsinada juda ham ko'p kasalliklarning davosi yo'q hisoblanadi. Surunkali kasalliklar, ayniqsa bizning sohada teri kasalliklari sohasida o'sha ekzema, psoriaz degan ham ko'p kasalliklar bor. Buni davosi yo'q hisoblanadi. Men bunga ko'nmaganman. Agar aptekani dorisi bilan bu odamlar tuzalmayotgan bo'lsa, tibbiyotda otasi kim? Ibn Sino. Ibn Sino davolaganmikin degan fikr bilan o'qisam, subhanalloh, hamma kasalga Alloh taolo shifo yaratib qo'ygan ekan. Berdim o'sha paytda odamlarda haqiqatdan natija olishni boshladim. Giyoh, bilasizlar, Ibn Sino giyoh, har xil narsalar bilan davolagan, lekin asosiy giyoh bo'lgan davolashi. Giyohlar
Ustoz, mikrofoningiz o'chib qoldi. Assalomu alaykum. Ha, bo'ldi, uzr. Молодцы, yaxshi aytib turinglar. Iltimos. Молодец. Demak, Ibn Sinoni mana shu kitobchasi yonimda turadi, ko'pchilik ko'rgan. O'sha mana 33 yil, 30 yil oldin mana shu kitobni o'qib chiqqanman. Bu yerdan ko'pincha bitta giyohni ko'pchiligiga o'qib beraman. Bilishinglar uchun. Masalan, deylik, sigir quyruq bo'ladimi, ro'yan bo'ladimi, namatay bo'ladimi, bu narsalarni eshitgansizlar-ku, lekin men ko'pincha oddiy ramashkani o'qib beraman. Mana birinchi kelganlarga. Agar mana moychechakni qarasanglar, Ibn Sino nima deyapti? Moychechakni me'dadagi xavfli ishlar, oqmalar, asab xastaliklari, uyqusizlik, nafas yo'li shamollash, nafas qisish, ichak kasalliklar, qulanch, to'g'richa ishlari, buyrakdan tosh yo'qotadi, peshob haydaydi, me'da ichak kasal, bezgak, isma tushiradi, kamqonlik, ichak yaralari, bovosir, gijja tushiradi, erkaklik quvvatini oshiradi, peshob haydaydi, teri kasalliklari, isma tushiradi, buyrakdan tosh yo'qotadi, peshob haydaydi, jigardan o't haydaydi, qandli diabet, yurak kasal, asab kasal, revmatizm. Mana shu yerda hammasi mana ko'ryapsizlar, chizib chiqilgan. Mana shu chizilganlar, bular hammasi kasalliklar. Mana sizlarga hozir o'qib berdim. Nima uchun bitta ramashka shuncha kasallikni davolaydi? Zo'rligi nojo'ya ta'siri yo'q. Hamma shuncha kasallikni davolab, keyin oxirini qarasangiz, yozib qo'ygan tayyorlash va qo'llash usuli deb qo'ygan. Nima uchun bitta ramashka hamma joy davolab, bitta joyga zarar ko'rsatmaydi? Allohning mukammal yaratgan narsasi. Giyohlar Alloh taolo biza inson zotini yaratguncha giyohlarni bizaga ne'mat qilib yaratib qo'ygan. Nima uchun bitta ramashka hamma joyda davolaydi? Internetga kirib o'qib ko'ringlar. Meni gapimga ishonmanglar. Internetga kirib полезные свойства ромашки deb yozinglar. Ramashkani moychechakning foydali xislatlari desangiz ham, menimcha o'zbek tilida ham chiqsa kerak qanaqadir maqolalar. Men aytib bergan narsa hammasi chiqadi. Endi nima uchun bitta ramashka boshdan oyoq shuncha kasallikni davolaydi? Nega? Chunki tarkibida 500 dan ortiq moddasi bor. Mikrofonni o'chirib turasizlar o'rtoqlar. Mikrofonni o'chiringlar. 500 dan ortiq moddasi bor. Ya'ni bular nima? Butun tabiiy vitaminlar, organizmga kerak vitaminlar. Srazu походу aytib ketaman, aptekani vitamindan yaqinlashmanglar. B6, B12, vitamin, ukol, pukol, har qanaqa tabletkalar, duavit, pikavit, komplevit, pamplevit, har xil dorilarni mana doktorlar yozib beradi. Bugun eshitgan narsanglar o'zingizlarda qolmasin. Qarindosh, urug', tanish, o'rtoq, doktorlarga yetkazinglar. Ayniqsa doktorlarga. Mana doktorlar keladi, men aytaman, vitamin yozasizmi desam, nima yozmaymiz deydi. Yaxshi narsami desam, nega yomon deydi. Vitamin-ku, nega unaqa yomon? Nimasi bor deydi. Hammaga kerak hozir vitamin. Hammaga yozamiz deydi. Nima yozasiz desam, ana shu aptekadagi vitaminlarni aytishadi. Xo'p, rak bo'lgan odamga yoki miomasi bor ayolga, bachadon shikitlarga, mastopatiya bo'lgan ayollarga mumkinmi shu vitaminlar desam, yo'q. Nega desam, endi hamma biladi, rakni o'stirib yuboradi deydi. Rak bo'lgan odamga 2 setka qilib olma, uzum, banan, mevalar olib borsa bo'ladimi desam, yaxshi bo'ladi, quvvat bo'ladi. Rakni o'stirmaydimi bular desam, yo'q deydi. Vitamin-ku ichi to'la, olma, uzum ham, banan ham ichi to'la vitamin. Nega aptekaniki o'stirib yuboradi, olma, uzum o'stirmaydi desam, endi bular tabiiy vitaminda deydi. Aptekachi desam, ular ximiya deydi. Любой doktordan so'raylar, shu savolni beringlar, birga bir javob beradi, ishonaveringlar. Nega o'stiradi deydi? Ximiya deydi. Хорошо, rakni o'stiradigan ximiyani nimaga soppa-sop bolaga yozib berasiz deymanki. Katta professorlar bundoq qilgan. Aymbey 40 yil ishlab shunga oddiy narsa kallamiz ishlamadimi deb qo'yishadi, tavba qildim. Zo'rligi 1-2 oydan keyin kelgandan keyin vitamin yozasizmi desam, yozmay qo'ydim deydi. Sog'lom odamda ham bular rak chaqiradi. Bular sintetika. Vitaminga, naturalniy vitaminga aloqasi yo'q narsalar. O'shaning uchun ehtiyot bo'linglar. Aptekadagi boyaga ayvit, pikavit, mikavit, har qanaqa vitaminlardan uzoq bo'linglar. Bermanglar bolalaringizga. Bu sintetika, soppa-sog' hujayrani ham rakka aylantirib yuboradi. Nimaga rak ko'payib ketdi? Rak yo'q edi. 30 yil oldin, 25 yil oldin rak yo'q edi, ishonaveringlar. Bolnitsalar bo'sh edi. Rak ko'payib ketdi. Ana shu vitaminlarni hisobiga. Demak, har qanaqa dorilar, ne только vitamin, boshqa 8 tadan 10 tadan dori yozib beryapti doktorlar.
Sal dorini bitta stakanga eritsangiz kasha bo'ladi. Zaharga aylanadi. Qonda ham xuddi shunaqa zahar paydo bo'ladi. Ertaga jigarda yo o'pkada bitta joyda rak berib yuborsa o'tiramiz keyin haliga ekologiya buzildi. O'sha dorilardan qancha apteka ko'payib, dori ko'paygan sari rak ko'payib ketyapti. Mana bu narsani hozirgi kunda prezidentimiz hamma joyda gapiryaptilar. Yig'ishtirlaring ximiyani deb. Xalq tabobatini o'rganinglar deb, mana hozir alhamdulillah institutlarda xalq tabobati kafedralari, fakultetlari ochildiki, hamma doktorlarga o'qitib borilyapti shu narsalar. Alhamdulillah. Xo'p. Paxo'da o'tib ketaman, esimdan chiqib ketmasin. 22-kuni yana alohida sizlarga nima qilamiz? E'lon qilamiz. 22-fevral kuni, inshaalloh shanba kuni Samarqand tibbiyot institutida ilmiy konferensiyamiz bo'ladi. Mana shu mahsulotlarimiz to'g'risida borib doktorlarga, o'quvchilar sostaviga biza borib konferensiya qilib dars o'tib beramiz. Endi Samarqandlik hamkorlarimiz aytishdi, buni tashkil qilayotgan. Xudo xolasa o'sha institutni o'zidan bir 100 ta odam kiradigan bo'lsa, 100 ta odam bizadan ham kirsa bo'lar ekan hamkorlar. Samarqandlik, Jizzaxlik, yana yaqin atrofdagi hamkorlarimiz bo'lsa, bemalol oldindan menga aytib qo'yinglar, men spisak beraman inshaalloh. Bu konferensiyada qatnashsanglar, doktorlar bilan birga juda yaxshi bo'ladi. Video rasmlar olib ko'rsatib berasizlar odamlarga, что bu mana shunaqa urovenda bo'ladigan narsa. Bu haliga qanaqadir kafe odamlar birga bir gapirib bir shashvar narsalar emas. Biza ishlayotgan vakolatxona bu davlat miqyosida, mana shunaqa institut miqyosida ketadigan demak ma'lumotlar beriladi. Doktorlarga больницаlarda o'sha institutlarda biza dars berib boramiz. Prezident farmonlari asosida. Yana doshingiz o'chib qoldi. Bo'ldi, aytib turinglar. Молодцы. Nimadir bo'lyapti internetda. Demak, nima uchun bular foyda? Mana shu 500 dan ortiq biologik aktiv moddalar bor. Bu vitaminlar, hamma naturalniy, tabiiy, boyga mevadagi vitaminlar. Mikroelement, minerallar organizmga kerak. Nima uchun ko'pchilikda hozir mikroelement, mineral, kalsiy yetishmayapti? Chunki kartoshka, piyoz, bodring, pomidor, tarvuz, qovun hammasi nima bilan katta bo'lyapti? Bilasizlar, ximiya bilan. Ana shu selitra bilan katta bo'lyapti. Yerni kuch qolmadi. Bizani Alloh taolo nimadan yaratdi? Tuproqdan. Tashqaridan tuproq kirmagandan keyin yurakga tuproq kerak, badanga tuproq kerak, hamma joyga tuproq kerak, muskullarga kerak. Biza yuryapmizmi? Bizga kalsiy kerak. Tashqaridan kalsiy kirmagandan keyin, yetishmagandan keyin nima qiladi? Yurakdan sug'urib oladi, bu yoqqa berdi. Suyak mo'rtlashib qoladi. Ana umurtqalarning orasidagi disklar murt bo'lgandan keyin haliga bitta nevarangizni ko'tarib qo'yyapti yoki bolasini ko'taryapti, 30 yoshli erkaklar, ayollar, yoki bitta arudan sakrab o'tsa ham, yo bozorga tushib ikkita setka ko'tarsa ham g'iq etib haliga umurtqasining orasidagi disklar ezilib chiqib qolyapti. Ana sizga grija. Nimaga? Bizani ota bobolarda grija bo'lmagan. Haliga eski kinolarni ko'rsanglar, mahallada duv gapni qaranglar, ayollar ikkita chelak semen ko'tarib yuribdi qurilishlarda. Hammanglar ko'rgansizlar. G'ish ko'tarib yuribdi. Birortasi bir belangi degan narsa bo'lmagan ekanda. Nimaga? Chunki yeyotgan kartoshka, piyoz oldin dehqonlar bunaqa ximiya solmagan, yerni buzib tashamagan. Yer tabiiy bo'lgan, go'ng bilan katta qilgan o'sha kartoshka, piyozni. Yoshligimizda bitta olmani tishlab qo'ysangiz 5 minutda qop-qora bo'lib qolardi. Yegimiz kelmay otib yuborardik. Boshqa yengil olma. Hozir mana to'y-po'ylarga, mehmonlarga borsangiz kesib qo'yadi. 2 soat tursa ham sarg'aymaydi ham, oppoq turaveradi. Nima degani bu? Hech balosi yo'q degani buni. Ichida kerakli, foydali narsa yo'q. Hammasi ximiya. Shuning uchun organizmga endi tashqaridan kirmagandan keyin badandagi muskullar, yurak muskullari, tana muskullari qatdan oladi, suyakdan tortib oladi. Ana suyak mo'rt bo'ldi, sal narsaga mo'rtillab, yo grija bo'lib qolyapti, yo sinib ketyapti, yo o'sha oyoqlar qarsillab, o'sha ishdan chiqib qo'yapti. Doktorga borsa nima deyapti? Protez qo'yish kerak deyapti. $4000 bersangiz, protez qo'yamiz, yurib ketasiz deydi. Hamma joy protezda bo'lmaydi, baraka topkur. Bitta joyi protez qo'ydi degani qolgan joylar bitib qoldi degani emas.
Hamma joyi protez qilib bo'lmaydi. Ozgina mana buni ishlatish kerak. Endi u понятно, doktorlarni ham tushunib turibmiz. Hammasiga bitta protezga palon pul beradi. Lekin bu noto'g'ri bu. Odamlarni ozgina o'ylash kerak, ozgina. Biza xalq o'zimiz himoya qilishimizni o'ylashimiz kerak. Birov qilib berish kerak emas bu narsani. Yo prezident qilib berishlari kerak emas. Ozgina o'zimizni mana buni farosatda ozgina ishlatib, harakatimizni o'zimiz qilishimiz kerak. Prezident doktor emaslar, lekin hamma joyda gapiryaptilar. O baraka topkurlar. 80 million bilan ertaga davolana olmaydigan narsani hozir 8 million bilan oldini ollaring deyaptilar. Bu narsa bo'lyapti. Endi biz o'zimiz ham ozgina o'zimiz uchun harakat qilaylik, o'rganaylik, qanaqa qilib kasallikni oldini olishni o'rganaylik. O't, mayli. Mana shu tabobat, giyohlarning yaxshiligi hech kim Ramashkaga borib selitra quyayotgani yo'q. Ramashka tog'da u yerni kuchi bilan o'syapti. O'shaning uchun masalan men 33 yildan beri Ramashka ichib yuraman. O'shaning uchun 55 yoshda menda osteoxondroz yo'q. Shart emas ekan 55 yoshda grija bo'lish yo oyoq qarsillash. Mana taniganlar ko'radi, biladi. Alhamdulillah. Mana shu giyohlarni o'sha payt odamlarga berdim. Nima bo'ldi? Tak, o'chiringlar qayda. Shoira. Nima bo'ldi? Odamlar nimalarni ekranlarni o'chirib qo'yinglar. Tak, hozir. Men yaxshi ko'rinyapmanmi ish qilib? Tak, ekranni o'chiringlar qizlar. Kim ekan bu? Akbar. Akbarovami kim? O'chirib qo'yinglar. Nima qiladi-da? Nima qiladi? Akbar, ekraningiz, mikrofonni o'chiring. Mikrofonlarni o'chirib qo'yinglar. Keyin oxirida nima qilaverasizlar? Savollar bo'lsa berasizlar. Demak, rostdan ham o'sha 6 oy dirdim. 6 oydan keyin odamlar kelib, rostdan ham baravar tuzalishni boshladi. Xuddi haliga aytganimdek, Ramashkani o'qib berganda, endi bitta Ramashka yozmasdim, bir 10 xil, 12 xil dori yozib berardim. Kelishardi-da, Naimbek bolam, nima berding menga? Desam, terim yaxshi bo'lib qoldi, paxudu, yuragim yaxshi, oshqozonim yaxshi, jigarim yaxshi bo'lib qoldi, pochkam yaxshi, oyog'im og'rimayapti. Mana sizlarga boya o'qib berdim. Baravar hamma joy tuzalishni boshladi. Yuzlab odamni natijasini ko'rgandan keyin, alhamdulillah deyman, Alloh yana o'sha payt 22 yoshmanmi, 23 yoshmanmi, qalbimga soldiki, sen nima qilasan, kasal bo'lib, keyin boyga Ramashkani yeb degan fikr kelib qoldi. Shuncha kasalni davolasa, sog'lom paytda yesa bo'lar ekan o'sha Ramashkani. Ukrop yeyamiz u. Ukrop ham Ramashkaga o'xshagan giyoh. Faqat ukropning mazasi yaxshi-da, o'shaning uchun biz o'rganganmiz. Ukrop, kashnik, petrushka, ko'k piyoz, rayhon, bularni karom qo'shib yeymiz, rukkala. Lekin Alloh taolo minglab giyoh yaratganki, ular yana o'sha davolaydigan effektlari bor. O'zimga bir 12 xil, 15 xil o'tlarni tayyorlab oldim, ichishni boshladim. Alhamdulillah, mana hozir 33 yildan beri men gripp bo'lganim yo'q. Bu ham bir kunda o'tib ketadi. Kapelnitsa olib, bir bola bo'lib yurmasa ham bo'lar ekan. Kasal bo'lmay. Xotinga berdim, bolalarga berdim, 3 ta o'g'lim tug'ildi, katta bo'ldi. Alhamdulillah, mashalloh, больница bilmay katta bo'lishdi. Uydagilar ishdi, opam, akalarim, jiyanlar umuman kasal bo'lmay yursa bo'lar ekan. Yana bitta narsa xursand bo'lganim, Arabistonga bordim. Hadis kitobi qo'limga tushib qoldi o'sha 2003-yilda. Olib shunda o'qisam, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni aytganlarini qilib yurgan ekanman. Nima degan ekanlar? Kasallikni oldini olish kasal bo'lib davolanishdan yaxshiroqdir deb ketgan ekanlar. Arab tilida vuqoya xoyrun minal ilaj degani. Ya'ni davolanib, dori ichib kasal bo'lib oldini olinglar degan ekanlar. Mana eshitgansizlar, qora sedana bozorda kopeyka turadi. Nima deganlar? Qora sedana o'limdan boshqa hamma kasallikka shifo dedilar. Lekin o'ladigan bo'lib qora sedana ichmadilar. Har kuni 7 donadan chaynab yeb yuringlar dedilar. Choy qoshiqni, tak, telefonni o'chiringlar. Javohir, Jahongirmi, Javohirmi? Mikrofonlarni o'chirib turinglar.
Xo'p, qora tedani o'sha kasal bo'lib ichinglar demadilar. Sog'lom paytda 7 donadan chaynab yeb yuringlar dedilar. Albatta stolda tursin. Endi u payt sal kattaroq bo'lgan ekan payg'ambarimiz paytda, hozir maydalashib ketgan, o'shaning uchun choy qoshiq uchida bir 15-20 donadan chaynab yeb yurishni qilmanglar. Haqiqatda o'limdan boshqa hamma kasallikka shifo ishonaveringlar. So'ganlarni tushirib yuborganman-da. Mana oq dog'lar yo'q bo'lib ketgan. Alhamdulillah, bitta patsiyentim bor edi, Germaniyaga borib 20 ming yevro ishlatgan. Isroilga borib haligi O'lik dengizlarga tushib, yotib, u yerda bir balolar qilib 10 ming, 15 ming qolasidan ichdi, bir 9 oy, 1 yilga bormay haligi oq dog'lari qolmagan. Menda bo'lgan shunaqa suvchi, alhamdulillah. Xo'p, demak, mana bu giyohlarni zo'r tomoni xuddi ko'k piyozga o'xshab yoki ukropga o'xshab har kun yevorsa ham bo'laveradi, yevorsa ham bo'ladi. Faqat ko'pi taxir bo'ladi, uncha yeyolmaymiz. Sizlarga aytib bergan narsa bu 30 yillik gap. 30 yil oldin agar uyda o'tirib, mamlaqa o'zing televizor qo'yib, odamlarga butun respublikaga televizorda gapirasan desa, jinnixonaga ortib qo'yarmidi? Alhamdulillah, mana hozir shunaqa texnologiyalar rivojlandi. Bemalol hozir mana mikrofonlarni yoqib gaplashsak ham bo'ladi. Dunyo bilan gaplashsak bo'ladi. Xohlagan kinoingizni ko'rasiz, mana bu cho'nchakni ko'tarib yuradigan televizorda. Xohlagan kameraga olasiz. O 20 yil oldin, 30 yil oldin kameralar esinglarda qanaqa bo'lgan, ha? Yelkada mana bundoq ko'tarib olib, to'ylarda ko'tarib yursa, chegiladi kamera. Ya'ni meditsina ham xuddi shunaqa rivojlanib ketdi. Men ham qotib qolmaganman. O'shaning uchun hozir shunaqa rivojlangan texnologiyalar bor. Men ishladik 2000-yillarda, 2010-yillarda molekulyar texnologiya bo'ldi. Hozir nano texnologiyalar chiqdi. Ya'ni bu nima degani? Molekulyar texnologiya hujayra darajasida davolasa, nano texnologiyalar hozir xromosoma darajasida ta'sir qilyapti. Ba'zi olimlar nima qildi? O'sha 1000 yillik tabobatni olib, 5000 yillik tabobatni olib, mana hozirgi mana bu texnologiya bilan birlashtiruvdi, natija bo'lishni boshladi. Hozir mana bu sotovoy telefon bilan, mobilnik bilan, mana bu nima deydi, smartfon bilan oq-qora televizor farqi bor-ku, katta-ku, to'g'rimi? O'sha xuddi shunaqa meditsinada ham shunaqa juda yengilliklar ko'p. Men qotib qolmaganman. Nima yengillik bo'lsa o'rganaveraman. Hozirgi kunda ishlayotgan narsamiz bu accumulate essay degan texnologiya. Men tek hozir bir sekund. Mana bu chap tomondagisini translirujchi ekranni bosasizlar, men ko'rinmasam ham bu yerda anaqa ko'rinish kerak. Slaydlar ko'rinish kerak inshaalloh. Hozir ozgina sabr qilib turasizlar. Ko'rinyapti dokumentlar. Xo'p, ovozimni kontrol qilib turinglar. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Молодец. Потому что mikrofon o'chib qolishi mumkin. Menga darrov aytinglar, mikrofoningiz o'chdi deb. Xo'p, mana tek. Qanaqa ko'rsatsak ekan buni? Qani mana buni qilsak bo'larmikin? Demak, bu mahsulotlar ikkita o'zimizning zavodda chiqadi, Yevropada joylashgan. Barcha xalqaro sertifikatlar bor. FDA Amerikaniki, kasher standarti, Yevro standart, ISO standartlari bor, halol standarti mana ko'rib turibsizlar, xalqaro halol. Sharqiy Osiyo standartlari, mana Janubiy Koreya standartlari eng yuqori dunyo standartlaridan o'tgan. Bularni bemalol ko'rsa bo'ladi va O'zbekistonga hozir men ko'rsataman, qonuniy kirib keladi. Accumulate essay degan texnologiya bu nima? Demak, bizada kasal joylarimiz plyusga aylanib qolar ekan. Bular boyaga ramashka, boshqa dorivor giyohlarga minus zaryad bergan. Bizada kasal joylarimiz plyus bo'lib qolar ekan. Mana shu men uchun yengillik bo'ldi 2 yil oldin. Demak, giyohlarga minus zaryad berib, bularni qiyomga aralashtirib, og'izda til tegida yoki og'izda so'riladigan draje qilib qo'ygan. Infarkt bo'lgan yoki insult bo'lgan odamga yoki davleniyasi bor odamga bilasizlar,
tilli tagiga dori berib qo'yiladi. Nima uchun? Tez ta'sir qiladi. Skoriy kelsa tilli tagiga tashab qo'yadi. Validol, nitroglitserin, fenadipin davleniya oshganda. Bu yerda ham o'sha so'rilishi zo'r bo'lishi uchun tilli tagidan so'riladi. Tovushim eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Yaxshi, rahmat. Kontrol qilib turasizlar. Demak, tilli tagidan so'riladigan draje qilgan. Juda mazali. Demak, bolalar ham maza qilib ichadi. Nimaga yaxshi bu? Masalan, oldin parashoklar, mazasi yaxshi bo'lmasdi, uni eritish kerak edi. Masalan, og'izda tomog'i tiqilib qolardi parashok dorilar, jidkislar to'kilib ketardi, achib qolardi quyoshda qolib ketsa sumkangiz musulga to'ralardi. Tabletkalar oshqozonga kirgandan keyin og'ritib qo'yishi mumkin, kapsulalar. Yaxshi ta'sir qilmaydi, so'rilmaydi. Mana yana sok dorilari bor. Bu soklar masalan har xil, bular ham achib qoladigan joyi bor, to'kilib ketadigan joyi bor. Bularni yaxshiligi shunda og'izga tashab, xuddi konfetga o'xshab so'rilaveradi. Qiyomga aralashtirilgan, juda ham mazali, xuddi o'sha Ibn Sinoni nima texnologiyasida olingan. Ibn Sino ham qiyomga aralashtirib qo'ygan. Bugun bir xojona keldilar, Tibetlarga borib kelgan ekanlar. 3 kunlab borganman, Naimbe shunaqa bir nima joylar qiyin, lekin o'sha yerda men borib o'zimni ko'p sog'lig'imni tiklab oldim dedilar. O'sha yo asalga aralashtirib berar ekan yoki men asalga allergiyam bor edi dedi, asal emas, shaftoli qiyomiga aralashtirib berar ekan Tibetdagi tabiblarda. O'sha narsani ichib men ancha o'zimga kelib oldim, sog'lig'imni tiklab oldim. Tibetga 3 kun borilar ekan. Samolyot bir joyga borib avtobusda to'xtagandan keyin tog'ga hachirlarga o'tirib chiqiladi deydi. Bir kir joylar. Bizani joylar bu podshohlik deyapti-da. Bizani joylar u solishtirib bo'lmaydi, lekin shu joylarga butun dunyo kelib qanaqadir o'sha o'tlarni ichib yuradi. Dori qimmat dorilarni berdi deydi. Demak, mana bular ham xuddi shunaqa texnologiyada qiyomga aralashtirib qo'ygan. Tez ta'sir qilishi, osonligi, hali achib qolmaydi, mazasi yaxshiligi. Boyagi texnologiyalar, eng zo'r texnologiya, tarkibida faqatgina tabiiy, xavfsiz ingrediyentlar qo'shilgani bu yerda mana sizlarga ko'rsatib ketilyapti. Qanaqa mahsulotlar bor? Men qisqa tez aytib ketaman. Bular to'g'risida ko'p gapiramiz. Mana Mels degan mahsulotimiz juda ota-onalar yaxshi ko'radi bizada. Mana tarkibini qarasanglar, bular bad emas, biodobavka emas. Biodobavkadan farqi bu yerda hech qanaqa aktiv qo'shib yo'qda, meva. Faqat meva chaqaloqqa ham mumkin, emizikliga ham mumkin, homiladorga ham mumkin, onkologiyaga ham mumkin. Boyaga men aytganda onkologlar ko'proq meva olib kelinglar deydi. O'shaning uchun onkologlar hozir ko'p doktorlar bizada ishlashyapti. Nima deb so'rashadi? Biodobavka emasmi deydi. Yo'q deyman. Bad emas bu. Bu nutritseptik desam, nima bu deydi. Men aytaman, mana shunaqa meva desam, kasalingizga meva mumkinmi desam, zo'r bo'ladi deydi. O'sha chista mevani ekstraktlari, eng foydali narsalari olingan. Demak, biodobavkalarni qarshi ko'rsatmalari bor. 12 yoshgacha mumkin emas. Tarkibiga qo'shilgan kalsiy o'sha 12 yoshgacha o'sayotgan bolaning suyagini qotirib qo'yishi mumkin. Yoki yuragiga yo gormonalni qanaqadir ta'sir qilib qo'yishi mumkin bolaga biodobavkalar. Homiladorga mumkin emas, chunki homilaga ta'sir qilib qo'yadi. Emizikliga mumkin emas. Yoki ba'zi qo'shilgan vitaminlar o'sha ba'zi kasalliklarni qo'zg'atib yuborishi mumkin. O'shaning uchun doktorlar qo'rqadi. Nutritseptik demak hech qanaqa absolut zarari yo'q, hech qanaqa absolut qarshi ko'rsatmalari yo'q. Tug'ilgan chaqaloqqa bersa bo'ladi. U Sog'liqni saqlash vazirligi va Dunyo Sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan berilgan bu tavsiya. Mels bu nima? Qurtlarni va organizmdagi butun infeksiyalarni, to'rch infeksiyalarni yo'qotadigan, bizani ota-onalar sevadigan mahsulotimiz. Tarkibida nima? Mana birinchi ko'ryapsizlar, qovoq danaylari, qovoqi semichkalari. Smorodina, artishok aptekada sotadi jigar kasalliklarida. Echinatsiya bu juda kuchli antibiotik. Qalampir munchoq, bilasizlar qanaqa ta'xir bo'ladi, lekin bu yerda shuni qiyomga aralashtirganki mazasi zo'r. Sviti, pajit, pijma, timyan bu juda kuchli qurtni o'ldiradigan giyohlar. Salotka nafas yo'llariga yaxshi. Papaya qurtlarni o'ldiradi. Koritsa, kidroviy orix
Amashka advanchik. Ovozingiz eshitilmay qolyapti, doktor. Mikrofonni bosing. Doktor. Ko'karib qoldi mikrofoningiz. Yaptı do'shiz. Mikrofoningiz hali yonmayapti, ustoz. Yoqdim. Ha, bo'ldi endi. Bo'ldi. Hop, ekran ko'rinyaptimi o'rtoqlar? Ko'rinyapti. Ko'rinyapti. Ya, Ovozingiz eshitilyapti. Internet yaxshi emas shekilli. Xo'p, mana alt degan mahsulotimiz bu asosan allergiyalarga, qonni tozalaydi, jigarni tozalaydi, qonda yig'ilib qolgan butun shlak, organizmda yig'ilib qolgan toksinlarni tozalaydigan bizani mahsulot hisoblanadi. Ko'rinyaptimi? Da. Keyingisi Heper degan mahsulotimiz bor. Bu asosan jigar kasalliklarida. Bularni men chuqur o'tmayapman. Hozir prosta tanishtirib ketyapman. Tarkibida artishok, aptekada jigar kasalliklarida doktorlar beradi. Rastarovsha bor. Jigar kasalliklari, o't qopi kasalliklarida zo'r, oshqozon osti bezilarida juda natijalari zo'r. Avokado bor. Internetga kirib prosta avokado desanglar sevib qolasizlar. Kurkuma moddalari bor, advanchiklari bor, ko'p jigar kasalliklari, ays oshqozon ichi kasalliklar. Xo'p, yurak degani bor, uzumdagi resveratrol, qon tomirlarini tozalaydi xolesterindan, amela belaya degan giyoh bor. Tarkibida koenzim moddalari bor, omega 3, omega 6 moddalari bor, nejirniy kislota deydi, xolesterinni yo'qotadigan. Zemlinika, anor, bayarishnik, bilasizlar, qancha bularning foydasi. Mana bitta tarkiblarini hammasini yozib beryapti. Tromblarni yo'qotishi, kanserogen haligi rak hujayralarini yo'qotishi, yurak qon tomir kasalliklari, davleniyani yaxshilaydi, baland davleniya gipertoniyada, yurak kasalliklari, juda ko'p kasalliklarda foydasi katta. Bu slayd bizadagi kollagen, demak, asosan suyak parchalanishlarda effekti zo'r. Ham og'riq qoldiradi, ham yallig'lanishni yo'qotadi, ham suyaklarni, terini, yurak qon tomir sistemasini, qon tomirlarini tiklaydi. Lekin bitta nimasi, sal boshida oyog'i og'rigan odamlarga birinchi oyda men tavsiya qilmayman. Do'shiz kelmayapti, ustoz. Ovozingiz o'chib qoldi, ustoz. Ha, o'chib Yo'q, qoldi. qatib qolgan, ovozi o'chmagan hozir. O'chdi. Mikrofoni o'chib qoldi, ustoz. Mikrofoningizni yoqing, ustoz. Assalomu alaykum. Yonmadi hali. Kelmayapti. Tepada shunday tushiring, chat chiqadi o'zi. Чуть не видно теперь вообще. Mobilnidan kirib ko'rdim hozir. Mayli. Короче, tak, mikrofonni birpas o'chirib turasizlar. Ozgina nima qilyapti-da. Hozir ko'rinyapmanmi yaxshi? Ko'rinyapsiz. Yaxshi ko'rinyapti. Bizda internet bilasizlar-ku. Birpas mikrofonlarni o'chirib turasizlar. Mayli. Men mahsulotlar to'g'risida ko'p gapirmayman, prosta ko'rsatib ketaman sizlarga. Mana qanaqa mahsulotlarimiz bor. Mana boyaga hard, masalan, yurak kasalliklari to'g'risida aytayotgandim. Mana shunaqa chiroyli korobkalarda bo'ladi bular. Ular hammasi O'zbekistonga qonuniy kirib keladi. Demak, har kelganda mikrofonni o'chiringlar, o'rtoqlar, kimdadir tovush chiqyapti. Kimdir bolasini tovush chiqyapti. Asmo, kimmi gap anaqa qilyapti? Tak, adminlar bo'lsa, shunda mikrofonlarni o'chirib chiqinglar. Demak, bular
Peki yonar mana mikrofoni. Bor ustoz. mayli, hozir. Fotimaxon Hakimovaniki ham yoniq. Da, o'sha kimlardir bo'lsa, nima qilib yuboringlar. Mayli, keyin hozir vaqt ketmasin. Demak, har kirganda bular O'zbekistonga qonuniy rastamoshka bilan, Minzdrav bilan kirib keladi. Sog'liqni saqlash, bojxona, hamma dokumentlari bilan, go'standартlar bilan kirib keladi bular. Demak, qonuniy bular kirib kelishi, hammasi har gal kelganda analizlardan o'tib, go'standart hammasi bilan kirib keladi. Mahsulotlar mana harf degani bor, например, boya men aytib berayotgan yurak kasalliklarida o'sha hammasi tabiiy, o'sha giyohlardan qilingan shtrix kodlari bor. Mana e'tibor bersanglar, o halol sertifikati ham bor. Mana ko'rib turibsizlar, xalqaro halol sertifikatlari ham qilingan. Juda sifatli korobkalarda tuproq ketadigan korobkalar. Hozir bir sekund, uzr. Bizda zapis ketyaptimi, ketmayaptimi? Ha, yo'q, ketayotgan ekan, yaxshi. Xo'p, keyingisi norm degan mahsulotimiz. Buni juda ham ko'pchilik yaxshi ko'radi. Bu har xil nimalarda, xolesterin, modda almashuv buzilishi, buqoq, qandli diabetlarda juda ham yaxshi effekti bor. Buni tarkibida Gymnema silvestra degan giyoh bor. Buni ham internetda o'qib ko'rsanglar, Gymnema silvestra deb yozinglar. Internetda o'qib ko'ringlar, ko'rasizlar. Juda ham zo'r. O'sha Malayziya, Indoneziya junglilarda o'sadigan giyoh hisoblanadi bu. Qandli diabetda ikkita turiga ikki xil ta'sir qilib, qandni tushiradi. Soatlarda tushiradi. 3 kun, 5 kunda bizada juda ko'p natijalar bo'ldi. Alhamdulillah, mana kecha nimada juda ham xursand bo'ldim. Marhamatga borganimda bir ayol keldida, ko'chada ko'rishib, assalomu alaykum deb tanimadinglar meni dedilar. Men aytdim, yo'q, uzr, tanimadim. Menda odam ko'p-ku. Tanimadim desam, men sizga 1 yil oldin dedi, o'g'lim deb murojaat qiluvdim. Yoshimiz teng ekan. O'shanda aytuvdingiz, voy, tengmiz, unaqa demang. O'shanda yig'lab aytuvdim sizga, o'lgim kelmayapti. Muhammad Zapis bo'lyaptimikan? men kerak joyda o'shtida o'rtoqlar. Zapis o'chmaydi. Zapis qachon chat o'chsa o'shanda o'chadi. Xudoga shukur, rahmat, unaqa. Ovozi kelmay qoldi ovozi. Ovoz o'chib qoldi ustoz. Internet yaxshimas ekan-da hozir. Yo'q, internet yaxshi, fotosiyaz yaxshi emas. Umuman qatib qolmasdi-da. Yaxshi. Internet to'g'ri eshitilyaptimi, yo'qmi, o'rtoqlar? Eshityapti. Bo'ldi. Darrov yetib turinglar. Agar o'chib qolsa yetinglar menga. Bitta bugun nimadir internet yaxshi ishlamayapti. Xo'p, stop degan mahsulotimiz bor. Bu asosan og'riqlarga, qonni hammasiga, demak, juda ham effekti zo'r. Qonni suyultiradi, ko'p og'riqlarni yaxshi qiladi. Bu jigar kasalliklari, boya men ko'rsatib bergan sizlarga Hepat dorisi. Xo'p, slayd boyaga men aytgan kollagen, demak, o'sha qon tomirlarga suyaklarni tiklaydi, juda ham effekti zo'r. Air degan mahsulotimiz bu asosan o'pka kasalliklari, nafas yo'llari kasalliklariga juda zo'r va immunitetni ham oshiradi. Yaxshi, zo'r narsa bu ham. Xo'p, keyingisi boyaga men sizlarga aytib bergan alt, demak, allergiyalarga qarshi juda ham zo'r. Mana korobkalardan o'zib ko'rsanglar bo'ladi sifatini.
judayam sifatli qilingan. Mana bu qog'ozi finskiy bumaga deydi. Finlyandiyaning oq qog'ozi yerga ko'msangiz tuproq bo'lib ketadi. Qog'ozlari bor ichida, bitta ichida hamma dunyo tilida qilingan. Chunki hozir 80 dan ortiq davlatga kirib boradi. Dunyoning hamma tilida yozilgan perevodi, bitta o'zbek tilida ham tarjimasi bor. Chunki O'zbekistonga bu qonuniy kirib keladigan mahsulot hisoblanadi. Demak, bular mana shunaqa konvalyutada bo'ladi. Juda ham mazali, o'sha og'izga tashab so'riladi. Zo'rligi mana e'tibor bersanglar, shundoq oson sinib, har bitta mahsulotning orqasiga dorining nomi yozilgan. Bu ham udobniy nimaga? Ba'zilarda uyingizda dori qolib ketadi, aptekani dorisi. 3 ta tabletka qoladi, nima edi deysizda, keyin musorga o'tib yorasiz. Bilmaysiz nimaligini, uyda qolib ketgan dorilarni. Surugi ham yo'q boshqa. Bu yerda har bitta tabletkani ustiga mahsulotning nomi yozilgan. Ya'ni bitta dona qolib ketsa ham bilasiz nimaligini. Mana sizga brend. Mana zo'r narsalar. Grow bu bizning eng sevgan mahsulotlardan bittasi, bu immunitet. Juda ham zo'r ko'taradi immunitetni. Endi shamollab kelganda shunda ikkitasini tashiysiz, immunitetni zo'r qiladi. Yaxshi ko'radigan mahsulotimiz GTS. Bu energiya. Umuman charchamay qo'yasiz. Ichgan odam charchamaydi. Chopqillab yuraverasiz. Sulaygan odamga berasiz, o'zi qarab tursangiz 15 minutda kuchkirib rangi ochiladi. Boyagi Miles boshida masalaga aytib bergan qurtlarni, torch infeksiyalarni tozalaydigan eng zo'r mahsulotlardan bittasi hisoblanadi. Doktorlar bo'lsa biladi, torch infeksiyani davosi yo'q. Davolab bo'lmaydi hisoblanadi bizada. U qanaqa infeksiyalar? Sitomegalovirus, gerpes virus, gepatit, taksoplazma, ureoplazma, xlamidiya, mikoplazma degan infeksiyalar. Demak, bular nima uchun yo'qotib bo'lmaydi? Bular hujayraning ichiga kirib oladi. Hujayraning ichiga kirib olgan infeksiyani yo'qotish uchun hujayraning ichiga kiradigan dori bo'lish kerak. Endi aptekaga kirib, menga molekulyar darajada maydalangan antibiotik ber desangiz, keyin osmondan yerga tushdingizmi, qayerdan kosmosdan kelganmisiz deb savol berishadi. Unaqa yo'q dori. Molekulyar maydalangan yoki nanotexnologiyadagi bizada hali dori yo'q aptekada. Mana bular shunaqa haligi Alloh yaratgan antibiotiklarni shunaqangi maydalanganki, bular hujayraning ichiga kirib, ichida o'tirgan tarkibidagi imbir, zanjabil, pijma, pajitnik boya o'qib bergan qovoq urug'lari 20 ta antibiotik Alloh yaratgan. Ekinatsiya, kurkuma, zarcheva deydi, qalampir munchoq, o'shalarning tarkibidagi butun antibiotiklar ichiga kirib, hujayraga tegmasdan, hujayraning ichida bekinib o'tirgan infeksiyalarni bemalol tozalaydi. Mana bu narsani doktorlarga yetkazinglar, baraka topko'r. Qiynalib o'tirishibdi doktorlar, tuzalmaydi deb o'tiribdi sitomegaloviruslarni. U viruslar juda yomon. Mana bugun bitta pasiyent chiqdi menga. Naim aka yig'lab gapiryapti. 2 martami 3 marta bolasi qornida o'lib qolibdi, tug'ilgandan o'lib qolibdi. Endi yana harakat qilyapmiz deydi. Harakat qilmalaring dedim. 6 oy, 8 oy harakatni qilmaysanlar dedim. Nega dedi? Yana kasal tug'ilish kerakmi? Qonida analizida sitomegalovirus chiqqan, yana xlamidiyami qaysidir infeksiya chiqqan. Men yetmadim. Nima deydi? Xavflimi deydi. Qarang, bechara sodda deb bizani odamlar. U mikroblar xavflimi deb yozibdi. Sanga yetmadimi 3 ta bolang o'lib qolgani dedim. Xavfli bo'lmay nima? Yana qanaqa isbot kerak sanga dedim. Bitta bolasi tug'ilib 20 kunlikda xafa bo'lib gapiryapti. Men aytdim, xafa bo'lmagin dedim. O'sha bolani tug'ilmagani yoki o'sha Alloh bermagani bu senga mehribonligi dedim. Bu bola qiynalib yashardi bo'lmasam dedim. Mana shu SMV juda yomon infeksiyalar bo'ladi. Sitomegalovirus, gerpes viruslar, ureoplazma miyasini kasal qilib qo'yadi. Bolalar DTPlar bilan tug'iladi, paroklar bilan tug'iladi. Qiynalib yotadi keyin osmonga qarab. Bir umr ota-onasi ham qiynaladi, ayniqsa joni qiynalsa kerak bolani, gapirmasa ham. O'shaning uchun mana bu narsalar o'shalarni davolaydi. Avvalambor ota-onani o'sha kasali bo'lsa tekshirtirib davolanish kerak. Bekorga mana misol chet ellarda
uylanadigan bola kelinlar bizada endi bor. Spidga tekshiradi, boshqa tekshiradi, lekin men qo'yib bersa harakat qilardim, ureaplazma harakat qilmasin. Chunki bola yo bir kasallik bilan tug'ilishi mumkin, yo qornida o'lib qolishi mumkin. U ham o'sha bechara qizga risk. Uni tozalashi bor, bilasizlar. Alloh asrasin. Yomon narsalar-da, o'shaning uchun вообще mana bugun hojona keldilar, aytdim-ku, juda katta bir tabobat bilan shug'ullanadigan hojona. Inshaalloh bizga qo'shilsalar, o'ylayman qo'shiladilar, zo'r ma'ruzalar qilib beradilar. 69 yosh, shunaqa energichniy, polniy o'sha Tibet tabobati giyohlar bilan shug'ullanar ekanlar. Bizani men videoyimni ko'rganlaridan keyin uje shunaqa zo'r narsalarni gapirib berdilar menga, yengillik bo'ldi-da. Menga qolsa, ular ham aytibdilar, xalqqa shuni Naimbek yetkazish kerak ekan. Kasal bo'lishidan oldin yoki farzand bo'lishidan oldin, yo bir ertaga gepatit bo'lishidan oldin ichib yurish kerak ekan, dedilar. Shancha doim sumkamda turadi, mana shu milsam ichib turaman. Chunki ko'chada baribir ovqatlanamiz, baribir qayerdandir qurt parazit tushadi. Salat yeymiz, xudo biladi qanaqa yuvgan, shashlik yeymiz. Ularni yuvishini ko'rasizlar-ku. Xo'p, keyingisi beauty. Bu meni eng sevgan mahsulotimdan bittasi, bu yoshartiradigan dori hisoblanadi, lekin buni ichini men sostavini ko'rganimda, men aytdim, bu onkologiyaga ham qarshi narsa ko'rsam, Naim aka meni chaqirgan qiz aytdi, Naim aka bir qancha onkologiyadan tuzalganlar bo'ldi dedi. Men buni sostavini ko'rganda tarkibida so'g'an edi. Mikrofon o'chiringlar, mikrofonni o'chiringlar. Baxtigul, mikrofonni o'chiring. Demak, buni tarkibidagi labaznik, o'sha romashkalar ham bor. Juda ko'p giyohlar. Baxtigul o'chiring. Demak, buni tarkibidagi o'sha bir 20 ta giyoh bor. Ana shular polniy organizmni antioksidantlar organizmdagi hattoki rak hujayrasini ham tozalaydi. Eng yaxshi mahsulotlardan bittasi hisoblanadi. Buni harakat qilinglar, bu narsani olib, qiziqib, ichib, nima qilishga. Brain bu ham bizani yaxshi ko'rgan mahsulotimiz. Buni vashi rangini yaxshi ko'raman, ko'ringlar, qanaqa chiroyli. Bu brain biza miya kasalliklari, demak, xotira, Alzheimer, xotira pasayishi bo'ldi bizada. Mana Marg'ilonlik ukamiz aytib berdilar, adalari yaqinda intervyu bo'ldi, aytib berishdi, esimda qoldi. Bu narsani aytaveramiz. Yosh katta adalari bor ekan, ertalab nonushta qilib ko'chaga chiqib ketsa, orqasidan chiqib, o'g'lim, men bilan nonushta qilib ketmaysanmi deyotgan ekan. Ko'chaga chiqsam, ketidan chiqib, o'g'lim nonushta qilib ketmaysanmi desalar, mazam qochdi deyapti-da. Masjidlarga chiqib, yo'llarni adashtirib qo'yar ekan. Ichdilar, bir haftada xotira o'ziga keldi dedi. Mana ukamiz bor, Marg'ilonlik. Muhammad Sidiq degan qora akamiz borlar. Mana shu juda xursand bo'lib gapirdi bu narsani. Qo'li qaltiragan Parkinsonizmlar yaxshi bo'ldi. Tutqanoq kasalliklarida DCP bolalarga berdik. Oyoqqa turib ketdi. Bir qancha DCP bolalar bog'chaga chiqishni boshladi. Alhamdulillah. ZPRR degan holat bor. Задержка nima edi? Речевого развития deydi. Nutq orqada qolish holatlari juda ko'p bolalarda bor. 6 yoshgacha gapirmagan bolalar mana shuni ichgandan keyin 1 oy 2 oyda gapirishni boshladi. Bu sizlarga bir mo'jiza ko'rinmasin, lekin bu real mo'jiza. Chunki bu yerdagi tarkibidagi giyohlar dunyoning giyohlariga bu nimaga ta'sir qilyapti? Boyaga men aytgan tilli tegidan so'rilib, o'zi kasal joyini qidirib borib yopishib davolayapti. Menimcha o'shaning uchun rezultatlar вообще dahshat. Alhamdulillah. Brain men juda sevaman. Meni bolalarim ichib yuradi, chunki student bir joylarda ishlashadi. Buni kasal bo'lib ichish shart emas. Sog'lom odam ichsa ham miyasiga fikrlashi, xotirasi, uyqusi, asablari zo'r bo'ladi. U juda ham yaxshi ko'radigan mahsulotim meni.
Happy bu yana bitta bizani prime mahsulotlardan bittasi hisoblanadi. Bu asosan depressiyalar, ruhiy tushkunliklar, immunitet pasayib ketishi, настроенияni buzilib yurishi, asabiylashish, yig'ichanlik, uyqu buzilishlari, energiyani pasayib ketishi, mana bu juda zo'r effekt beradigan narsalar. Bu ham halol, hammasida halol sertifikatlari bor bo'ladi. Hammasi halol sertifikatlari bor. Demak, qonuniy halol kirib keladigan narsalar. Xo'p, mana GPS o'zim ichib yuraman. Bu energiya, o'shaning uchun umuman charchoq degan narsa bo'lmaydi menda. Olaman, bitta tilni tashlab olaman. Hozir gapirishdan oldin ham ichib oldim. Mana power degani bor, murskoy formula, bu erkaklik formulasi juda zo'r. Tarkibida jenshen bor, ternera degan giyoh bor. O'sha ternera giyohi, masalan, u Amazoniyada o'sadi. Amazoniyani junglining ichida o'sadigan daraxt. Amazoniyada borib tekshirishganda avvalambor rak topish olmagan. Bitta ham rak kasali yo'q ekan. Keyin 80 yoshda, o'tda 20 yoshga ham uylanib ketaverar ekan. Shunaqa baquvvat amakilar o'zini yosh sezib, yana farzandli bo'lib ketaverar ekan. O'sha yerdagi o'sadigan giyoh, o'sha yerdagi o'sadigan daraxt giyohlari shu yerda yig'ilgan. Juda ko'p giyohlar demak organizmni yoshartiradigan. Men o'zimni uchun ichaman. Pochka kasalligini davolaydi. Masalan, prostata energiya beradi. Power degani kuch degani. Maza qilib ichib nima qilaman men? Qachon pochkam shamollar ekan, qachon menda pochkamda tuz bo'lar ekan, keyin davolamayman. Payg'ambarimiz aytganlarini qilib, men kasallikni oldini olish uchun ichib yuraman. Boya aytdim sizlarga, kasallikni oldini olish kasal bo'lishdan yaxshiroqdir deb ketganlar. Xo'p, perfect deganimiz bor, yangi mahsulotimiz bu chiroyli modda almashinuvini yaxshilab ozdiradigan mahsulot. Juda zo'r natijalar, juda ko'p bizada. Bir oyda 4 kilo, normalniy dieta qilmasa ham 4 kilo, 5 kilo tabiiy, sog'lom ozdiradigan mahsulot. Juda ham yaxshi, buni ham so'rasanglar etib berishadi. Xo'p, bundan tashqari bizada kosmetikamiz bor. Bu lekin hozir mana yosh qizlar kelishdi, sevib qolishdi, ishlatganlar. Rostdan ham bitta ishlatsangiz, boshqa kosmetika ishlatgingiz kelmaydi. Bular Germaniyada Alp tog'lari oldida chiqariladigan zavod, o'zini zavodi. Mana ko'ryapsizlar, shunaqangi chiroyli, sifatli. Buni endi ushlasangiz sevib qolasizda. Buni korobkalari shunaqangi sifatli qilingan. Buni bu kosmetikalar bizada tarixi qanaqa? Prezident, kompaniyani prezidentini o'zini xotini bor. Ayoli bu o'sha mana shu tashkilotda o'zi ham direktor hisoblanadi. Kreativniy direktor. Bu homila paytda hozir 5-farzand tug'di yaqinda. 4-sigami, 3-sigami qaysi bittasiga homilador bo'lgan paytda shunaqa krem qidirgan. Чтобы homilaga zarar qilmasin. Ko'p kremlar ximiya bo'ladi, bilasizlar, tarkibida. Shunaqa qiliki, что yuzimga qarasa tarkiblari ko'pini ximiya, qanaqadir qilib tabiiy narsa ishlab chiqaradi. Mana shu beauty sistemasini o'zi o'ylab topib sostav qilgan. Bir qancha mahsulotlar bor. Mana bu sprey, yuzga sepiladigan spreyimiz bor. Mana bunaqa idishlarda bo'ladi. Juda ham sifatli. E'tibor bersanglar, shisha. Bu plastik emas, arzon narsa emas. Haligi bu imенно shisha, plastikdan zahari chiqadi. Plastiklar musorlardan qilinadi ko'pi, bilasizlar. Bu shisha. Tomon buni bitta ishlatgan odam prosta maza qiladi. Olasiz, hidi zo'r, olasiz, yuzingizga bunday qilib, ayniqsa yozlarda maza. Ertalab sepdingiz, ketdingiz ko'chaga, svejiy qo'yadi, qurib ketmaydi, yuzingiz qurimaydi. Shunaqangi maza. Bahonada sizlar sepib oldim mana. Xo'p, tak bu nima ekan? Serum. Eng yaxshi ko'radigan bizada qizlar, o'zim men ham yaxshi ko'raman buni. Bu serum qizlar biladi buni. Tak, ochiqmi, yopiqmi? Bunisi yopiq ekan, ochig'i ham bor naryoda. Bunda nimada pipetkada olinadi-da, qo'lingizga olib yuzingizga surasiz, yuzni shunaqangi svejiy qilib qo'yadi. Siviritka qizlar yaxshi tushunadi nimaligini. Xo'p, yuzni yuvadigan penka bor. Endi mana bu nimada, demak, penkasi yuzni tozalab, yuzga surib qo'yasiz. 5 minut tishingizni yuvguncha yuzni toza qilib,
butun nimalarni shlaklarni tozalaydi. Xo'p, bu nima ekan? Bu tonik. Uni demak penkani qilgandan keyin bu milk deydi, bu молочко deydi. Qizlar yaxshi ko'radi. Молочкоsi bor. Yuzga surib qo'yasiz. Buni ham 5-10 minut turgandan keyin tonik bilan artib tashlaysiz. Svejiy qilib ko'ryapsizlar, mana hammasi shisha. Keyin уже kremlarimiz bor. Mana bunaqa krem, maska, har xil narsalar ishlatiladi. Har bittasi bittadangina. Har xil yog'li krem, quruq yuzga palon-piston qilib yuzda chiqarib tashlamagan. Bitta krem, bitta maska, bitta haligi tonik, bitta ketma-ket ishlatilaveradi. Yuzni terisini bular tanlamaydi. Yog'li teriga ham, quruq teriga ham ishlaveradi. Tabiiy homilador ham ishlatsa bo'ladi. Nima ham emiziklilar ham, chaqaloqga ham ishlatsanglar bo'ladi. Любой odam ishlatsa bo'ladi. Anaqa возрастной nimasi yo'q. Shuning uchun juda ham zo'r yaxshi narsalar. Qizlarimiz bu narsalarni Zanzibar komandasi kelgandan keyin bilmayman, 10 kunda bular skladda qolmadi. Atir-putur olib tashlashda, xudoga shukr, hozir yana bir samolyot kelyapti. Inshaalloh bu narsalar bemalol bo'ladi, xudo xolasa. Yana nimamiz bor? Amerikan kofemiz bor. Buni ichgan odam sevib qoladi. Juda ham zo'r, mazasi zo'r. Bu oddiy kofe emas. Bu svejiy zamorоженный deyiladi. O'sha kofelarni eng foydali narsasini olib qolib, bu muzlatilib, sekundlarda muzlatib, demak, eng foydali narsalari olib qolingan brazilskiy kofe hisoblanadi. Buni bitta ichasiz, o'zi 5 minutda uyqungiz kelib turgan joyda tong qilib svejiy qilib qo'yadi. Haqiqatda bu boshqacha texnologiyada qilingan kofelarimiz bor. Juda mazali, maza qilib ichasiz. Qora kofe xohlasangiz ozgina sut aralashtirib ichaverasiz. Xo'p, shunaqa mahsulotlarimiz zo'r o'rtoqlar. Marketing bo'yicha bizada ertaga ham tushuntirishimiz mumkin. Bizada men qisqacha qilib prosta aytib ketaman. Bizada yana mana shunaqa mahsulotlarni biza yetkazishimiz qonuniy vakolatxona O'zbekistonda ochilgan. 2017-yil zavodni o'zi, demak, tak, Umida, nimangizni o'chirib turasiz? Kamerangizni yo mikrofoningizni o'chirsangiz. Umida. Yo'q, men topolmayapman. Bo'ldi. Demak, mahsulotlar bu 2011-yil 11-oy soat 11:11 ochilgan bu zavod. Birinchisi o'sha Italiyanga arzon bo'lishi uchun tan narxi zavod shundoq ko'chirilib Moldovaga ko'chirgan. Nima uchun? Italiyada bitta ishchi 5000 yevroga ishlasa, Moldovada 100 dollarga, 200 dollarga ham ishlayveradi. Tan narxi arzon bo'lishi kerak. 2017-yil 15-oktyabrda O'zbekistonda qonuniy vakolatxona ochilgan va mana shu hozir O'zbekistonda 7 yildan beri ishlab kelyapti. Bu yil 8-yil. Zavodda o'zi 14 yillik bo'ldi. Tashkilotda o'zi hozirgi kunda 80dan ortiq, 85dan ortiq davlatlar, 89 adashmasam, rasmiy vakolatxonalari bor. Demak, bu Yevropa davlatlari, yog'i Amerika, Janubiy Amerika hammasi, o'sha Meksikadan boshlab u yog'i pastga hamma, Argentina, Braziliya, Gvatemala, Kolumbiya, hamma davlatlar, Afrika davlatlari, Sharqiy Osiyo, SNG davlatlari, hamma joyda bu rasmiy kirib borgan. 89 ta davlatda ishlayapti. Chunki sifati ham, boyagi sertifikatlari ham, halollik, butun sertifikatlari bular, demak, butun dunyoda tan olingan. Xo'p. Va albatta vakolatxona bo'lgandan keyin biza bu narsalarni yetkazganimizdan keyin odamlarga zavod sotganidan keyin, bu narsalarni sotgandan keyin albatta reklama qilgan odamga pul to'laydi. Bizning biznesimizning mohiyati yaxshi narsalarni odamlarga yetkazish.
odamlar ichyapti, sog'ayapti. Siz yetkazdingiz, zavod sotyapti, foyda ko'ryapti zavod. Demak, zavod o'zini 63% toza foydadan 63%ni bizaga oylik sifatida beryapti. Bu hozir 3 yildan beri birinchi o'rinda turibdi butun dunyoda. Bunaqa boshqa tashkilot yo'q, ishonaveringlar. Buni faqatgina Coca-Cola kompaniyasi, Pepsi bir katta kompaniyalar 63% toza foydasini reklamaga ishlatadi. Endi ko'pchilik so'raydi, Naimbek aka nimaga televideniyada reklama bermaydi shuni deb so'rashadi. Televideniyada men ko'pchilik aytamanki, reklama boshlansa biz nima qilamiz? 30 ta kanalni aylantiramiz. Ko'pincha ko'rmaymiz. Bir, ikkinchisi bu reklamaga ko'pchilik ishonmaydi. Men so'rayman, mana amakilar chiqyapti-da, mana bu dorini ichuvdim, yaxshi bo'lib ketdim desa, men odamlardan so'rayman, ishonasizmi desam, "Ay, yo'q, o'zini amakisi gapiraveradi, bechoraga yo bir kisim pul bergan bo'lsa chiqib gapiraveradi." U reklamalar ishlamaydi. Lekin agar sizni bitta ammangiz sog'ayib ketsa, oyog'i og'rigan, yurolmagan, qiyshaygan, yurolmagan, o'tirib qolgan bir ammangiz agar chopqillab yurib, ertaga hozir onaxonlar gap o'ynashadi, hojonalarimiz. Chunki bu ayolni hammasi ko'rib turibdi yaxshi bo'lganini. Natijasini ko'rgandan keyin hammasi so'raydi, nima qildingiz deydi. U maqtanadi, mani bolam baraka topsin, mana bu dorilarni berdi, mana yaxshi bo'lib ketdim degandan keyin haligi 20 ta onaxon sizga yugurib keladi, menga ham olib ber bolam deb. Olib berdingizmi? 20 ta odam ichdimi? Zavod sotdimi? Zavod tekinga sotmayapti-yu, foyda ko'radi. Reklamani kim qildi? Siz qildingiz. O'sha 20 ta odamga siz yetkazdingiz. Bitta ammangiz orqali. Sizga albatta o'sha 63% toza foydasidan beradi. Foiz degandan qo'rqmanglar. Foiz bu ribo emas. Ribo degani, masalan, $10,000 berib 12,000 qaytarasan bir oyda desa, bu ribo, bu harom. Bu foiz 63%. Bu nima degani? Ulush degani. Masalan, deylik, do'kondan qoladigan toza foydani 50% ularga, 50% menga. Toza foydani biza bo'lishamiz. To'g'rimi? Ey. Kim unaqa qilyapti? Hayit va Gulnora o'chiring. Nimalarni o'chirib qo'yinglar o'rtoqlar. Hozir ozgina Afrika chiqib qolsizlar-da. Xo'p. Hozir. Ne o'chmadim. Hayit va Gulnora, nimangizni o'chirib qo'ying, kamerangizni o'chirib qo'ying. Mikrofoningizni o'chirib yuboring, bo'ldi. Xo'p, demak, eshitmayaptilar shekilli. Ustoz gapiravering. Faqat kamerasi yoniq. O'sha kamerani o'chirib yuborsinlar. Hayit va Gulnora. Kamerani o'chirib yuboring, iltimos. Yo eshitmayapti, yo bilmayapti o'chirish. O'zingiz o'tiravera qoling, ustoz. Shuni o'chira olmayapman-da, negadir. Ili anaqadan chiqarib yuborishim kerak bo'lyapti, nimadan. Mayli, mishat qilmayapti. O'chirib qo'yinglar, ana bo'lar ekan. Xo'p, demak, biz mana shu narsani yetkazdik. Odamlar endi bitta ammangiz yaxshi bo'ldi, 20 tasiga yetdi, 20 tasi yaxshi bo'ldi, 200 tasiga yetdi. Maqsad biznes emas. Maqsad o'sha onaxonni oyog'i og'rimay qolgani. Maqsad, tak, tovushim eshitilyaptimi yo o'chib qoldimi? Eshitilyaptimi? Maqsad o'sha ertaga 20 ta onaxonni yaxshi bo'lishi, o'sha oyog'i og'rimasa, namozlarni o'qisa, zinalardan chopqillab yursa, xursand bo'lib yursa, baxt emasmi? Uyda normalniy uxlasa, saqri tushsa, davleniyasi chiqmay qolsa, umri uzaysa sizlar tufayli baxtmi? Katta baxt. Mana bizning ishimizning mohiyati shu. Men doim aytaman, shogirdlarga, hammaga buni biznes deb qaramanglar. Birinchi o'rinda pul deb qaramanglar. Pulni beraveradi.
pulini ishlayverasizlar. Bu yerda juda yaxshi pul ishlanadi. Lekin sizlar yaxshi narsani puli yo'q deb odamlarga yetkazaveringlar. Mayli kosmetikasini qo'yaveringlar, o'zingizlar uchun ishlatverasizlar. Kosmetikani xohlagan odamga beraverasizlar. Lekin asosan mana bu mahsulotlarni agar odamlarga yetkazib, kimdir oyog'i kesilmasligiga, kimdir yuragi yaxshi bo'lishiga, infarkt oldini olishga, insultni oldini olishga sababchi bo'lib qolsak, inshaalloh sababchi bo'lsak, buni ajrini o'ylayveringlar qanaqa bo'lishini. Aytdim-ku, kecha boyaga ayolni men keyin xursand bo'lib yurdim. Nima uchun? Endi ko'p bunaqa minglab odamlar. Men esimdan chiqib ketadi, lekin Alloh taoloni esidan chiqmaydi. O'sha ayolga ham kimdir yetkazdi. O'sha 1 yil sog'lom yurgani, meni esimda yo'q bu ayol. Lekin 1 yil sog'lom yurgani, sahnaga chiqib kecha marhamatda gapirdi o'sha ayol. Mana o'tirishibdi, ko'pchilik eshitdi. Otlari esimda yo'q. Alhamdulillah, baxtku bu. O'sha bitta singlim meni zo'r yuribdi. Asabi buzilmay qopti, uyqulari yaxshi bo'libdi, bir joylari og'rimay qopti, sahri yaxshi bo'lgan, tabletka ichmay qo'yibdi sahrlikini. 1 yilda nima bo'lardi, Xudo biladi. Mana o'shaning uchun alhamdulillah ishimiz zo'r, o'rganish kerak odamlarga. Xo'p, keyingisi bizada 12 xil oylik bor. Men bugun o'zimcha doskalarni tayyorlab qo'ygandim. Mayli, buni men chuqurlashmayman. Bu narsalarni inshaalloh darslarda o'tib boramiz. Kimga qiziq bo'lsa, albatta chiqinglar, ustozinglarga chiqsanglar, bular sizlarga tushuntirib beradi hamma oyliklarni, qanaqa oyliklar borligini. Demak, birinchisi bu sotuv oyligi bor. O'sha sotilgandan sizlarga oylik keladi. Ikkinchisi tavsiya biznes oyliklari bor. Normalniy pullar chiqadi o'tda ham. Uchinchisi, masalan, ertaga siz ish beruvchi bo'lib odamlarga ish berdingiz. Odamlar mana shu mahsulotlarni yetkazdi boshqalarga. Siz o'zingiz 10 ta odamingizga yetkazsangiz, siz 10 ta odamni ishga olsangiz, ular 100 ta odamga yetkazadi. 100 tasi ertaga 1000 ta odamga yetkazadi. Maqsad o'sha 1000 ta odamni sog'ayishi. Lekin zavod Go'shingiz kelmayapti. Naim aka, qotib qoldingiz. Narsalarni nojo'ya ta'sirlari ham bo'larmi, bo'lmasmi? Xo'p, o'sha masalan 1000 ta odamga yetkazgan o'sha tashkilotning rahbari kim? Siz. Ana shu 1000 ta odamga yetkazdimi? Zavod 1000 ta sotyaptimi 1000 ta odamga? Demak, o'shani yetkazgan tashkilotning rahbari, reklama tashkilotining rahbari siz bo'lganingizga yana tashkilotdan, tovaroborotidan sizga pul chiqarib beradi. Buni ham sizlarga tushuntirib berishadi. Yana men juda ham sevadigan ustozlik oyligi bor. Ertaga siz mana shu yerda ilmlar olib, mana shu kasbni yaxshilab o'rganib, halol kasbni yaxshilab o'zingiz o'rganib, sir asrorlarini bizdan o'rganib, shogirdlaringizga o'rgatsangiz, har bir biznesda, har bir kasbda o'zini sir asrorlari bor. Mana shu narsalarni biz sizlarga o'rgatamiz, siz shogirdlaringizga o'rgatasiz. Energiyangiz ketyapti, vaqtingiz ketyapti. Vaqt kelsa shogirdlarni urishasiz. Asabingiz buziladi. Masalan deyapman. Asab o'zi buzilmaydi. Bu biznesda asab buzadigan biznes emas. Bu yerda maza qilib ishlaydigan biznes. Bu yerda birov boshingizni qotirmaydi. O'zingizni foydangizga, vaqtingizga qarab ishlayverasiz. Lekin demoqchimanki, o'sha shogirdlarni o'qitib, energiya berganingizni vaqtingiz bu ham pul, bu ham mehnat. Ana shu ustozlik oyliklari bor bizda. Juda katta pullar chiqadi. Ya'ni siz shogirdlaringiz ustozlik oyligi nima degani? Shogirdlaringizni qancha katta oylikka chiqarsangiz, demak bu shogirdingiz katta oylik olyapti degani katta tovaroborot beryapti. Zavodda mahsulotlarini ko'p sotyapti, sotishga sababchi bo'lyapti. Kim o'rgatdi? Siz o'rgatdingiz. O'sha siz o'rgatganingizga yana ustozlik oyligini beradi. Ya'ni shogirdingiz oyligiga qarab qancha katta oylik olsa, sizga shuncha katta oylik berishni boshlaydi zavod. Chunki o'rgatgan siz, ustozi siz. Mana bu tashkilotingizdan katta pulli chiqadi. Ya'ni bu yerda zo'r tomoni nima?
siz shogirdlaringizni boy qilishga qiziqishingiz bor. Sizni qiziqtirib qo'ygan. Qancha shogirdingiz boy bo'lsa, shuncha sizga ham pul keladi. Demak, bu yerda zo'rligi yaxshi ustoz bo'lishga harakat qilasiz, ko'proq ilm berishga harakat qilasiz. Yana bitta zo'r tomoni bu piramida emas. Piramida biznesda diniy tomondan haromga aylanadi. Demak, любой ishxona piramida, bilasizlar. Masalan, ubirishsa hech qachon direktordan ko'p pul topmaydi. любой ishxonada. Bechara ertalabgacha qo'lini suvga tiqib, qo'l yuvib yursa ham hamma joy qaqshab. Direktor choy ichib, kabinetida bir ishlarni hal qilib o'tiradi. Uni ham katta ishi bor. Lekin bu ko'proq mehnat qilyapti jismoniy. Lekin direktordan hech qachon ubirsa katta pul olmaydi. Bu piramida. Direktor, zam direktor, zavuch, falon, piston oxiri ubirsa masalan, oxiri qorovul masalan. Ishiga qarab. Bu qonuniy, diniy tomondan halol. Nega? Ubirsa o'sha masalan 2 million oylikka ko'nib kirdi. Direktor 20 million olayotgan bo'lsa, ubirsa 2,5 million pulga ko'nib kirdi. Bu halol. Biznesdagi piramida harom. Biznesda siz mehnat qilyapsizmi? Agar ustozingizdan o'tib ketmasangiz, ustozingiz sekin mehnat qilyapti. Siz ko'proq mehnat qildingiz. O'tib ketmasangiz haromga aylanadi. Agar siz mehnat qilaverib, tepadagilar boyib ketaversa, ustozingiz boyib ketaversa, bu diniy tomondan harom. Men sizlarga mana shu biznesni halol haromligi to'g'risida ham men albatta sizlarga treninglarim bor, darslarim bor, o'tib beraman. Bu yerda topiladigan pullar hammasi boshida aytganimday halol. Buni albatta darslarda o'tib beramiz. Qachon mana bu biznesda ham qachon halol, qachon harom bo'ldi degan shartlari bor. Masalan, ana ko'pchiligiga savol beraman, qassoblik kasbi harom bo'lishi mumkinmi? Bir xillar yo'q deydi. Qassoblik halol-ku deydi. Cho'chqa so'ysa-chi desam, cho'chqa so'ysa harom deydi. Tarozidan ursa-chi desam, tarozidan ursa harom. Eshak go'shtini mol go'shti deb sotyapti hozir bir xil joylarda. Ko'ryapsizlar, yaqinda MDKda chiqdi, Telegramda. Sergelida qanaqa bitta joyi borib topishdi mana o'sha ishda, xudoga shukr. Shuni olib borib kafelarga mol go'shti deb tarqatayotgan ekan. Ko'chada kafelardan ovqat yemanglar deyapti. Bilmagan kafelardan. Hali to'g'ri kelgan kafedan ovqat yemanglar deyapti. Ko'pchiligiga o'sha eshak go'shtini olib kelib sotishyapti deyapti. Sizga zarari yo'q. Endi agar go'shtini zarari bo'lmasa bironta, sizga zarar qilmaydi. Lekin o'sha sotayotganlar u oxiratini kuydirib tashlaydi. Uni o'ylayotgani yo'q-da. Tushunasizlarmi? Demak, o'sha qassobchilik kasbini ham haloli bor, haromi bor. Bu ikkita shartlari bor. Qachonki bu bismillah deb so'ysa, tarozidan urmasa, chiroyli ishlasa halol bo'ladi. Lekin harom joylari ham bor. Любой kasb. Magazin ham harom bo'lishi mumkin. Bir chetiga aroq qo'yib sotsa, kafe, restoranlar, oilaviy kafelar bor. Aroq qo'ymaydi. Baraka, kirsangiz joy yo'q, g'ij-g'ij oilaviy kafelar. Tinchlik, chunki bittasi ichib anta to'polon qilmaydi, bolalaringiz ko'rmaydi uni, bittasi urushib ketmaydi. Hamma o'sha ichgan joylarda keyin to'polon. O'shaning uchun o'sha oilaviy kafe, restoranlar bor, bular halol. Haromlari ham bor, ichiga haligi aroq qo'yganlar. O'shaning uchun men aytmoqchimanki, hamma kasbda halol, haromi bo'ladi. Shartlari bo'ladi. Bu yerda ham, mana bu biznesda ham haloli bor, harom bor. Buni men darslarda o'tib beraman, o'tib berganman ham, yana o'tib ham beraman sizlarga. Yaqinda Dog'istonliklarga o'tib berdim, Rossiyaliklarga o'tib berdim, chechenlarga o'tib berdim. Juda bular meni duo qilib, rahmat, shu narsani bizga juda yaxshi ilm berdingiz deb turishdi. Albatta men sizlarga ham yana yengillar bo'lsa o'tib beraman. Bu yerda halol. Biroz hozir ko'nglinglar xotirjam bo'lsa halol. Demak, ustozlik oyligi nima? Siz qancha shogirdingizni boy qilsangiz, sizga oylik ham ko'payaveradi. Bu orqasidan demak bizda hasad yo'q. Shogirdingiz qancha sizdan o'tib ketsa ham xursand bo'lasiz. Ko'p joylarda bu narsa dabdala. Agar shogirdi ustoziga yetib olsa, tamom, bundan pul chiqmaydi. Shuning uchun ustoz nima qiladi? Shogirdining oyog'iga bolta chopadi yoki hasad bo'ladi. Voy, mendan o'tib ketyapti. Men jentrada yuribman, shogirdim, voy, onasini ham sen
anaqa olibdi. Nima? Jip olibdi. Shogirding mehnat qilib olyapti, baraka topgur. Xursand bo'lsang-chi? Yo'q, hasad bor. Bizada shu narsa yo'q. Qancha shogirdingiz jip oladimi, millioner bo'lib ketmaydimi? Sizga o'sha shogirdingiz yana pul keltirayotgan bo'ladi. O'sha tovaroborotdan ustozlik oyligi keladi. Shuning uchun qancha shogirdingiz boy bo'lsa, siz ham xursand bo'laverasiz. Bu zo'r bitta bizani oylik hisoblanadi. Xo'p, keyin boshqa oyliklarimiz bor. 12 xil oyliklarimiz bor. Bularni o'sha ustozliklardan so'rasanglar, bular ko'rsatib ketaverishadi, tushuntirib, yaxshilab o'rganib olinglar. Endi agar biznes qilaman desanglar, albatta birinchi o'rganish kerak, o'qish kerak. Любой biznesda, to'g'rimi? Misol Turkiyaga boraman desangiz ham tavakkal qilib borsangiz kuyasiz. Oldin buni o'rganish kerak. Nima olib kelsangiz bitta zo'r ketadi. Qanaqa rang, qanaqa material, qanaqa nima, qaysi sezon. Buni bilmagan odam kuyadi. Men Turkiyaga borib qanchasi bankrot bo'lyapti. Chunki bilmaydi. O'rganish kerak, shogird tushish kerak. Любой sohada oldin shogird tushmasangiz, xirurg bo'laman deysizmi, boshqa bo'laman deysizmi, qassob bo'laman deysizmi? O'zidan men masalan hozir borib qassoblik qila olmayman. Lekin o'rganish uchun men shogird tushishim kerak. O'rgatadi menga qatlikni chopish kerak, qanaqa kesish kerak, qanaqa qilib boshqa qilish kerak, qanaqa. Любой sohada, любой kasbda shogird bo'lib tushishingiz kerak. Bu sohani ham yaxshilab sizlarga tavsiya, professional bo'laman desanglar, tez o'rganib olinglar. Bitta so'yish boshqa, haligi mol so'yish boshqa. Bunaqa mehnat emas. Bitta aqliy mehnat, tez ilmlarni professional o'rganish. Faqat bitta sharti bizada halol ishlash kerak bo'ladi. Shu meni bitta shartim, shogirdlarimga shartim shu, halol ishla. G'irrom qilma, o'g'irlama birovni odamini, birovni nimasiga haqqini yema, aldama, yolg'on ishlatma, to'g'ri ishla. Shunda Alloh baraka beradi. Men bu narsaga juda qattiq turaman. Yana bitta narsa, kibrlanma. Kibrga ketmanglar. Mana sizlarga boshidan hozir mana yangi shogirdlarimiz ko'p, yangi odamlar bor. Hozirdan men boshida birinchi kunda aytgan narsa ko'pincha esda qoladi hammani. Men doim aytamanki, shogirdlarga hammasiga aytganman. Boshidan aytganman. Hamma shogirdlarga Nuriddindan boshlab Muxlisayu, Barnoyu, katta ustozlarga boshidan men shunaqa kelishib olganmiz. Kibrga berilmaysizlar. Ertaga boyib ketgan taqdiringda ham, millioner bo'lib ertaga 10 ta jiping bo'lsa ham kibrlanma. Nimaga? Shayton kibr tufayli do'zaxdan abadiy quvildi. Nimaga? Kibrga berildi. Alloh taoloni eng yomon ko'rgan narsasi, Alloh gunohlarni kechirishi mumkin. Katta kichik gunohingga qarab o'tirmayman deydi, kechiraman deydi. Lekin kibrni yomon ko'radi. Nima uchun? Kibr bor odam jannatni 1000 chaqirimdan ham даже hidini ham sezmaydi degan hadislar bor. Payg'ambarimiz aytib ketganlar sollallohu alayhi vasallam. Alloh, kibr faqat Allohga. Hech qachon katta ketmaylar. Hech qachon o'zingizlardan kimnidir yasolmaylar, boyib ketganinglarda ham. Yoki ja martabalar ulug' bo'lib ketgan taqdirda ham mumkin emas. Oddiy bo'linglar. Rastoy bo'linglar, hurmatni bilinglar, bir-biringizga hurmat qilinglar, yumshoq gapiringlar, katta ketmanglar. Chunki Alloh yomon ko'radi. Bundoq qiladi, teskari qilib qo'yadi. Men ko'rdim, hayotda mana bunaqa odamlarni ko'rdim. Nol bo'lib ketdi, yo'q bo'lib ketdi. Qo'rqib ketasiz odam. Qanaqa yurgan, yaqin bor bo'lmasin, voy, o'dirdim. Nimaga aylandi shular? O'shaning uchun hech qachon katta ketish kerak emas. Sodda bo'linglar, chunki Alloh o'sha soddalikni, oddiylikni yaxshi ko'radi. Kim bo'libmizki katta ketishga? Milliarder bo'lib ketmaysizmi? O'shaning uchun mana sizlarga bitta katta nimam tavsiyam o'sha to'g'ri, halol, katta ketmasdan oddiy ishlab, odamlarni yaxshi narsalarni odamlarga yetkazib ishimiz shu. Juda zo'r. Ertaga bir 10 ta odamdan natija ko'rsangiz, vaqti to'xtatib bo'lmaydi, ishonaveringlar. Alhamdulillah. Buni shunaqa zo'r narsaki,
bir-biriga yetib ketaveradi, bir-biriga yetkazib ketaveradi. Mana shunaqa qisqacha ma'lumot berdim sizlarga. Endi marketingga to'liq tushuntirmadim, chunki buni bizada darslarimiz bor. Har kuni soat 8 da harakat qilinglar mana shu darslarni olishga. Kimgadir shaxsan darslar kerak bo'lsa, mana video darslarim bor. Jon deb sizlarga tashab beraman. Bemalol chiqaveringlar. Hech qanaqa bu yerda nima yo'q, uyalmanglar. Bu yerda hamma ustozlar yordam beradi sizlarga. Ana ustoziga chiqma degan gap yo'q. Bir xil kompaniyalarda o'sha kibrli hisobiga bo'ladi. Men turganda nima bir tim bo'ldimmi senga? Nimaga ustozga chiqding? Ustozing senga o'sha shogirdingni o'qitib bersa, yordam bersa, miyang bormi? Senga yaxshi-ku bu. Kallasi yo'q, nimaga? Kibr boyaga. Men turganda nimaga shogird? Men kim bo'ldim senga? Miya bunaqa narsalarni men juda yomon ko'raman. Shuning uchun bizada bu narsa yo'q. Bizada xohlagan ustozingizga chiqaverasiz. Bizani komandadagi bo'lsa bo'ldi. Biz yordam beraveramiz sizlarga, chunki bu o'sha bitta komandaning ichida bo'ladigan narsa. Bitta oilamiz biz. Mana shunaqa qisqacha ma'lumot sizlarga. Xudo xolasa qanaqadir savolinglar bo'lsa, davaychi beringlar. Men hozir zapis o'chiraman. Assalomu